Istanbuldagi binoga yig'ilgan Shinjon musulmonlarining hikoyasi bir xil. Har biri bolasidan judo bo'lganini aytib yig'laydi. Bolalaringizga kim qarayapti? Bolalarimni mehr shafqat yetimxonaga olib ketishgan deb eshitdim. Daraxtdan qolib ketganligini anglagan. Bular hammasi hozir yo'q. Singlimning yo'ldoshi yo'q, singlimning o'g'li yo'q, mening o'g'lim yo'q. Xitoy o'z tili va madaniyatiga ega Shinjondagi Uyg'ur, Qozoq va boshqa ostchiliklarni bahaybat lagerlarga joylab, ularga Xitoy tili va kommunistik partiyani sevishni o'rgatmoqda. Bizning hech qanday bir jinoyatimiz yo'q bizning. Abdurahmon To'xtiy Turkiyaga 2013-yil ko'chgan. 3 yil avval uning xotini va bolalari Shinjonga safar qilib, g'oyib bo'lishdi. Isming nimas, Abdulaziz, qancha yosh kirdingiz? Keyin u mana bunga duch keldi. Internetdagi videoda o'g'li Uyg'ur tili emas, Xitoycha gapirayotgani aks etgan. Nija shu minza? Chisela. Bu minza yosh ma? Meni xitoylashtirish maqsadi. O'zining asli yo'qtush. Maqsad shu. Misolan bu bola. Bu bola 2 yil 3 yil Xitoyning qulida. Lagerlar yonida Xitoy boshqa narsani ham yashirib kelyapti. Yirik yotoqxonalarga ega bahaybat bog'cha-yu maktablar. Mana bu bog'chada yuzlab bolalar saqlanadi. Biz bir lagerni suratga oldik. Kattalar bu yerdaligida, bolalar qo'shni maktabda bo'ladi. Bu bog'cha simtor bilan o'ralgan, kuzatuv kameralari va faqat Xitoycha gapirish talab qilingan yozuvlari bor. Shinjon targ'ibot idorasi rasmiysi Shi Guishang ko'p sonli bolalar ota-onasidan ayrilganini rad qiladi. Bunday hollar bo'lmasa kerak. Agar butun oila o'quv lagerlariga yuborilgan bo'lsa, u oilaning jiddiy muammosi bordir. Unaqa holga duch kelmadim. Kelmadim. Lekin unday hollarni topish qiyin emas. Turkiyada do'kondorlik qilayotgan Amina Voyid yaqinda o'z o'gay qizining suratini internetdan topdi. Bu uning oilasi lagerda ekanidan nishona. Uning qizi Xitoy milliy kiyimida internat maktabida suratga olingan. Agar u yaxshi ko'rmay, uni majburlab buni kiydirib qo'yganlar. Oqiraga bugun nima degan bo'lardingiz? Undan ayt yaxshi ko'rganligimni, uning bir Uyg'ur ekanligini, Uyg'ur bo'lganligini hech unutmasligini degan bo'lardim. BBC tekshirgan internetdagi hujjatlar Xitoy bo'ylab bog'chalar tarbiyalanuvchilari soni atiga 8%ga o'sganini ko'rsatdi. Lekin Shinjonda lagerlar barpo etilar ekan, bog'chadagi bolalar soni 82%ga, Uyg'urlar hududlarida undan ham yuqoriga o'sgan. Shinjondagi hukumat yosh avlod ustidan mutlaq nazoratni qo'lga olib, o'z dini, madaniyati va hatto tilidan xoli tarzda yangi avlodni yetishtirmoqchi. Ishonishimcha, dalil isbotlar bu madaniy genotsid ekanini tasdiqlaydi. Ikkinchi bolam O'rozjon. Xolida Oqitxon qizi Qozog'istonga ko'chib o'tgan. Xitoy lagerlari tufayli 14 ta nevarasi ota-onasiz qolganini eshitgach, u qishloq raisiga sim qoqqan. Sivarasa maldi, ey Nurlibek, mening ballarim qayda, deb aytib edim. Sizning ballaringiz siyosiy o'quvda, deb aytdi. Ey, mening 14 nimiram qayda, deb aytib edim. 14 nimiringiz bor qo'y, deb tilpini o'chirib etdi. Biz Xolida opaning yaqinlarini topishga urindik. Ularning qulflangan hovlisi huvillab qolgan. Qishloq raisiga sim qoqamiz. Lekin u biz bilan ham aloqani uzib qo'ydi. Biz bu yerda duch kelganimiz faqat son sanoqsiz oilalarning bolalari g'oyib bo'lganiga ishoralar bo'ldi.